Xabaringiz bor, 1-avgust kuni Zomin tumanida yirik yong'in yuz berdi. Jizzax viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xabar berishicha, Doba qishloq fuqarolik yig'ini O'riklisoy qishlog'idagi dala maydonida kelib chiqqan yong'in oqibatida 80 gektar maydondagi tabiatga zarar yetgan. Yong'in haqida soat 10:40larda ma'lumot kelib tushgan bo'lib, hodisa joyiga darhol 4 ta yong'in qutqaruv bo'linmasi hamda 24 nafar shaxsiy tarkibdan iborat dastlabki bo'linmalar yetib borgan va yong'inni o'rab olish ishlari boshlangan. Muxbirimiz yong'in kelib chiqish sabablari va uning bartaraf etilishi bilan bog'liq jarayonlarni o'rgandi. Yong'in Zomin milliy tabiat bog'i hududiga qarashli 80 gektar maydonni qamrab olgan. Yong'in hududi kengayib ketishi xavfi yuqori bo'lganligi va bir nechta o'choqlarga ega ekanligi sababli Favqulodda vaziyatlar vazirligidan yana qo'shimcha 350 dan ortiq shaxsiy tarkib, Mudofaa vazirligidan 4 ta vertolyot, shuningdek, Milliy gvardiya, Ichki ishlar, Davlat ekologiya qo'mitasi va boshqa tashkilotlarning kuch va vositalari jalb etildi. Barcha jarayon Favqulodda vaziyatlar vazirligi mutaxassislari tomonidan muvofiqlashtirib borildi. Yong'in ga yaqin bo'lgan hududda tezkor shtab tashkil qilindi. Umuman yong'in joyiga birinchi bo'linmalar yetib borganda yong'in asosan 2 ta katta o'choqda tarqalayotgani ma'lum bo'ldi. Bo'linmalar 2 ga bo'lingan holatda mazkur o'choqlar bartaraf qilindi. Shamol ko'tarilishi ehtimoli mavjudligi hamda yonuvchi xas-xashaklar miqdorining ko'pligi sababli yong'in qisqa muddatda keng tarqalib ketish xavfi mavjud edi. Shu sababli favqulodda vaziyatlarning oldini olish va bunday vaziyatlarda harakat qilish davlat tizimi organlarining shaxsiy tarkibi yong'inni o'chirishga jalb qilindi. Jami 1600 dan ortiq shaxsiy tarkib, 10 dan ortiq maxsus texnika va harbiy vertolyotlar yordami bilan yong'inni bartaraf etish ishlari olib borildi. Ta'kidlash kerak, soat 14:00lardan keyin yoqqan qisqa muddatli yomg'ir ham yong'in taftini pasaytirishga yordam berdi. Yong'inni o'chirish uchun atrof o'rab olinib, boshqa hududlar, xususan aholi yashash punktlari va dam olish joylariga yetib borishning oldi olingan bo'lsa, jalb qilingan vertolyotlar uchun Zomin suv ombori hodisa joyiga tezkor suv tashishda qo'l keldi. Yong'in soat 18:20 da batamom o'chirildi. Yong'in natijasida asosan quruq xas-xashaklar va daraxtlar zarar ko'rgan bo'lib, hayvonlarning nobud bo'lishi va insonlarning tan jarohati olish holatlari, shuningdek, dam olish oromgohlariga yong'inning zarar keltirish holatlari qayd etilmadi. Sababiga to'xtaladigan bo'lsak, yong'in asosan inson omili bilan bog'liq holda yuz bergan bo'lishi mumkin. Chunki bu paytda o'rmonda havo harorati 26-28 gradus Selsiyni tashkil qilardi. Havo ochiq, shuningdek, elektr liniyalarida ham uzilishlar qayd etilmagandi. Hozirda yong'in sababini va ko'rilgan moddiy zarar miqdorini aniqlash bo'yicha tergov oldi surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Zomin yoki respublikamizning barcha o'ziga xos tabiatiga ega hududlarini asrab qolish har bir fuqarodan mas'uliyatni talab etadi. Hozirda yong'in sabablari o'rganilmoqda va bu haqida qo'shimcha ma'lumot beriladi.